Assalomu alaykum, hurmatli yurtdoshlar. Yana bir xonadonimizga eshiklarni o'rnatib berdik. Buni Shavat aerodromi o'rnatib berdik eshiklarimizni. Xonadonimizga 4 eshik o'rnatib berdik. 1,5, 3 2 kapı. Eshiklarimizni размер i 1,10 2,20 bo'ldi. Наличник larni ham o'yma qilib, erkak koronalar ham chiroyli qilib, замок larimiz ham original 5 kilo замок dan, sonra kiltdan замок bilan замок larimizni o'rnatishini, как бы stanokda o'rnatiladi. Eshigimiz orqa tarafi ham краска lar ham турецкий Gench firmani краска si. Original eshik beklashlari kolozumda beklanadi. Mana. Yurib xabar beraverasiz bunda. Ikki kapı eshiklarimiz. Bularimizni mana bitirib, koronalarni bo'rtma qilib, chiroyli qilib, kulloblarimizni ham qalin kullobda ishlatganmiz. Mana замок larimiz va kilitlari. Yana краска mizni chiqishini чистый заводской. Berki eshigimiz bunda. Bu eshiklarimiz narxini kelsak, bu 92 metrlik eshiklarimizni 1 million 700 o'rnatib berdik. Bu eshigimizni ham 1 million 700 o'rnatdik. Eshigimiz 92 10 bo'ldi. Kimga xizmatlarimiz ma'qul bo'ladigan bo'lsa, telefon nomerlarimizni yozib qolamiz. Mana Shavat aerodromda Munispekni xonadonini o'rnatib berdik eshiklarimizni.